Yakshanba kuni Belarus poytaxti Minsk va boshqa shaharlarida Aleksandr Lukashenko g'olib deb topilgan prezident saylovlari natijalariga qarshi norozilik sifatida yana bir ommaviy adolat marshi o'tkazildi. Tut.by portalining xabar berishicha, aksiyada bir necha 10 minglab odamlar qatnashdi. Reutersga ko'ra, birgina Minskning o'zida 100 ming odam namoyishlarga qo'shildi. Ko'plab namoyishchilar hibsga olingan. Vesna inson huquqlari markazi hisobotiga ko'ra, huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlari 234 kishini hibsga olishgan, ulardan 165 nafari Minskda va 69-i boshqa shaharlarda ushlab olib ketilgan. Norozilik namoyishlari Gomel, Mogilyov, Vitebsk, Grodno va Brestda ham bo'lib o'tdi. Minskda hukumat kuchlari tomonidan suv purkagichlari ko'chalarga olib chiqildi. Brestda esa ko'zdan yosh oqizuvchi gaz ishlatildi. A1 mobil operatorining bayonotiga ko'ra, Minskda davlat organlarining talabiga binoan mobil internet tezligi yana pasaytirilgan. Tezlik faqat mahalliy vaqt bilan soat 19:05 da aksariyat namoyishchilar tarqalib ketishidan so'ng tiklandi. Yurish mahalliy vaqt bilan soat 14:00 da boshlanishi kerak edi, ammo bayroqli namoyishchilar aksiya o'tkaziladigan joyga yo'l olayotganlaridayoq hibsga olinishni boshladilar. Namoyishchilarni birma-bir ovlab ham qo'lga oldilar. Xavfsizlik xizmatlarining yangi taktikasi tufayli namoyishchilar shiorlarni avvaliga yashirib, plakatlarni faqat shahar markazidagi sport saroyi yonida ko'tara boshlashgan. Amon o'ta qattiqqo'llik bilan amal qildi. Grodnoda homilador ayol hibsga olingan, Brestda namoyishchilar yuziga gaz sepilgan va havoga o'q otilgan. Belarus Ichki ishlar vazirligi o'z xodimlari bu usullar bilan qonun buzilishini bartaraf qilishni maqsad qilganini aytdi.